kaminaga toshken yoqdi. Munnaboy Toshkentda. Sarkit, nabe boyga? Menga uy top, qolaman. Bo'ldi, qaysi uyni bo'shatish kerak? Boya kenda pul bor, qidir. Xo'p, boya ken. Munnaboy. Assalomu alaykum, Art House'ga xush kelibsiz. Mana qara oq qo'yni, ko'rib turganing boy ekan bo'ladi, boy ekan uy kerak. Muomalali bo'l. O, muomalali bo'l. Xo'p bo'ladi. E, men nima dedim? Boy ekan nima dedilar? Voy, a men nima deyapman? Sarkir. Xo'p boy aka, tanishdi. Uy olish shu 50% oldindan to'lasiz, qolgan summani foizsiz muddatli to'lov asosida qilib beramiz. Mana bu Ko'kchoq tepada qurilayotgan yangi obyektimiz. Oq qo'yni, agar aldayotgan bo'lsang, shu yerda o'zingi sani ko'maman. Sarkir. Muomalali bo'l. Agar boshlanishiga 50% to'lamasanglar, biz bilan boshqacha ham kelishsa bo'ladi. O, ko'p gapirma, boy akam 100% to'lashga aqllari yetadi. Chakigini o'chir Sarkit. Menga variant yo'q qotdi. Ha, menga qara oq qo'yni. Muomala bilan. Uylaring baqvatmi, 1-2 yilda to'kilib ketmaydimi? Bu Hindistonning uylari emas, bizaning uylar 350 markali betondan qurilib, 9 balli zilzilaga ham chidaydi. Agar to'kilib ketsa, o'sha betoningga o'zingni ko'maraman. Sarkit. La be boy. Jonga tegding, ural. Yomon urdingiz boy aka lekin. Munnaboy MVP.